ro'yxat tuzib oldim, top 5 ta. O'z sohasining professionallari O'zbekistonda ma'lum darajaga erishgan akalar orqali 3D Max'ni noldan ma'lum darajagacha o'rganamiz. Eng avvalo, top 5talikning birinchi o'rinida CG Choyxona joyi egallagan CG Choyxona YouTube kanali. YouTube'ga kiramiz va CG Choyxona deb yozamiz. CG Choyxona. Bu YouTube kanal. Biz a'zo bo'lganmiz. Siz ham albatta a'zo bo'ling. Bu YouTube kanalda 3D Max'ga oid qanaqa savolingiz bor bo'lsa, barchasiga javob berilgan. Qanday qilib desangiz, xo'p, playlist videolarga o'tamiz. Mana ko'rib turibsizki, bu yerda 8 donagina video rolik joylangan, lekin har bitta video rolik judayam ko'p informatsiyani o'z ichiga olgan. Ya'ni 2 soat, 3 soat, mana ko'rib turibsiz, 2 soat, 3 soat, 1 soat, 5 soat, mana ha, 5 soat. Ko'ryapsizmi? Bitta video rolik judayam katta informatsiyaga to'la va hajmi ham judayam katta. Ya'ni 2, 3, 4 soatlab fikr almashilgan bu yerda. CG Choyxonaning maqsadi o'z sohasining professionallari bo'lganlar video konferensiya orqali bir joyga yig'ilishib choyxona tashkil qilishadi, virtual choyxona. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek ustoz shogird munosabatlari, mana bunisi bir ikkinchisini ko'rsa, O'zbekistonda CG grafika, aytgandek CG o'zi nima desangiz, kompyuter grafikasi, ya'ni qisqartmasi CG, kompyuter grafikasi. Kompyuter grafikasining O'zbekistonda rivojlanishi holati, mana CG Choyxona Abdulloh Abdulkarimov intervyu qilingan. Bu yerda ham, ya'ni eng avvalo 3D Max'ni o'rganishdan, boshlashdan avval shu kanalga a'zo bo'lib, shu kontentlar bilan tanishib chiqishingizni maslahat beraman. Bu bizning bugungi ro'yxatda birinchi o'rinni egallagan YouTube kanal. Hop, top 5'taligimizni ikkinchi o'rinida YouTube'ga xuddi shunda yozamiz. Innagamov. Innagamov 3D. Aynan shu YouTube kanal bugungi top 5'talikni ikkinchi o'rnini egallagan. Xuddi shu akamiz YouTube buni ham YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'yasiz va bu kanalda juda ham qimmatli ma'lumotlar berilgan. Ya'ni bu YouTube kanalda tanishib chiqadigan bo'lsangiz, xo'p, bu yerda 3D Max'ni noldan o'rganishingiz mumkin. Mana bu yerda 3D Max darslari deyilgan. Playlistiga o'tasiz. Playlistiga o'tsangiz, bu yerda 3D Max'ni noldan o'rgatib qo'ygan xuddi shu aka, Innagamov 3D. Ya'ni bu mana interfeys bilan tanishish, xo'p, viewport bilan tanishish va shu viewportlarda shu interfeys, xo'p, prime time elementlari, select, umuman 3D Max'ni noldan o'rgatilgan. Xo'p, ya'ni siz birinchi YouTube kanalda 3D Max o'zi nima uchun kerak, nimaga kerak, qanaqa, qanday, umuman elementarniy va professional savollaringizni barchasiga javob topsangiz, ikkinchi YouTube kanalimizda siz Max o'rganishni boshlaysiz. Max'ni o'rganib ma'lum etapga chiqasiz. Bu yerda boshlang'ich etapdan nima deydi, professional nima deydi, har xil divan, stullar yasalganini ko'rishingiz mumkin. Aynan ikkinchi YouTube kanal Inagamov 3D bo'ladi. Bu kanalga a'zo bo'ling va barcha video roliklar bilan tanishib chiqing. Barchasi mutlaqo bepul, do'stlar. Bugungi top 5'taligimizning 3-chi o'rnida, 3 o'rin emas. Umuman aslida 3D Max o'rganish uchun ma'lumotlar juda ham ko'p YouTube'da. Men o'zim uchun sizlarga foydali deb topgan video roliklarimni, video kanallarimni shu yig'ib, qisqartirib shu 5taga jamladim eng yaxshisi. Ya'ni bu YouTube kanallar egasi o'z sohasining professionallari hisoblanadi va barchasi siz professionallardan tekinga, bepulga ma'lumotga ega bo'lyapsiz.
Üçüncü orunda Kamoliddin Sharipov. Kamoliddin Sharipov. Hop azgina hayajonlanish bor. Gaplarim bir-biriga qovushmayapti, uzr so'rayman. Kamoliddin Sharipov xuddi shu akamiz YouTube kanal açıp bu yerda ko'rib turganingizdek stol, stul, har xil naqshlar, mana bu yerda mebellardagi naqshlar barchasini mana bu yerda hamma ko'rib turibsiz. Barchasini mutlaqo bepulga yuklab qo'ygan. Siz birinchi siji choyxonada ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. İkinci YouTube kanalımızda Inagamov'da 3D Max'ı o'rgandingiz, boyagi darsliklar ko'rib chiqdingiz, bajardingiz va uchinchisi YouTube kanalımızda siz endi rivojlanib borasiz. Ya'ni naqshlarda, har xil stol suvlarda chiroyli professional qilishlikni o'rganasiz, tushunyapsizmi? Umuman mana Kamoliddin Sharipov 3D grafika. Umuman olib qaraganda birinchi YouTube kanalimiz Siji choyxonada har bir video roligini opisaniyasida boyagi aytdim-ku, video ma'lumot 3D Max o'rganish uchun ma'lumot juda ham ko'p va siz buni isbot sifatida Siji choyxona YouTube kanaliga kirib, istalgan video roligingizni opisaniyasiga qarasangiz, shu yerda 10 ta 15 ta odamni Telegram kanali, YouTube kanali berib o'tilgan. Har birtasi berib o'tilgan. Nima berib o'tilgan va biz shu joydan o'zingizga xohlagan umuman barchasini kuzatishingiz kerak. Barchasi ishini professionallar hisoblanadi. Xo'p, 3-chi YouTube kanalga keladigan bo'lsak, xuddi shu Kamoliddin Sharipov. Siz Siji choyxonani yaxshilab kuzatib chiqsangiz, bu akani taniysiz. Undan tashqari barchasini yaqindan tanib olasiz. 3-chi YouTube kanalimiz aynan Kamoliddin Sharipov. Kamoliddin Sharipovni Telegram kanaliga ham a'zo bo'lib qo'yishingizni maslahat beraman. Telegram kanalida ham juda ham ko'p ma'lumotlar va har xil postlar yozib qoldiriladi. Kamoliddin Sharipov. Törtüncü YouTube kanalımız bu Rustam Polatov hisoblanadi. Rustam Polatov. Aynen YouTube'a xuddi shunday yozsangiz chiqib keladi. Rustam Polatov. Xo'p, biz barchasiga a'zo bo'lganmiz, xudoga shukur. Rustam Polatov. Xo'p. Rustam Polatov Siji choyxona birinchi YouTube kanalimizni shu Siji choyxona loyihasini tashkil etganlardan biri. Tashkil etgan desa ham bo'ladi Siji choyxonani. O'sha joyda Siji choyxonani boshqaradi. Siz Siji choyxonani kuzatganingizdan keyin, 8 ta video rolikni qisman ko'rib tanishib chiqqaningizdan keyin, Rustam Polatov bu akamiz sizga juda ham tanish bo'lib ketadi. Xo'p, bu yerda nimalar bor, nima bu o'zi desangiz, siz bu yerda interior dizayn, ichki eshik, rom, mebellar juda ham ko'p ma'lumotlar bergan. Ko'rib turibsiz, mana pastga tushib ketyapman, tugagani yo'q. Qimmatli ma'lumotlar barchasi shu Rustam Polatov YouTube kanalida berib o'tilgan. Siz 3D Max kurslariga borishdan avval men aytgan top 5 talik YouTube kanalga albatta obuna bo'ling va bu yerdagi video roliklar bilan tanishib chiqing. Kursga borishdan avval kursga borib oyiga million so'mdan hisobida 1 million so'mdan yoki 1,5 million so'mdan borib pulingizni ketkizguncha bu kanallarga a'zo bo'ling, bu yerdagi YouTube kanallardagi video roliklar tanishib chiqing va o'zingizdagi barcha savollarga javob topib, ana indan keyin siz kursga boradigan bo'lsangiz, sizni oshig'ingiz olchi bo'ladi. Sababi sizda baza bor, sizda fundament bor. Mana ko'rib turibsiz. Aynan 4-chi YouTube kanalimiz. Aynan bu yerda nima dedi? Pog'ona emas, 1-2-chi o'rin, 3-chi o'rin deyilmayapti bu yerda. Ya'ni top 5 talik buni hammasi birinchi o'rinda hisoblanadi, lekin 4-chi top o'sha aytgandek, bir-biridan ustun emas hech qachon. Barchasi oltinga teng ma'lumotlar shu yerda turibdi. Bu akalarimiz O'zbekistonda ma'lum darajada, shu nima deydi? Otabek Mahmudov degan akamiz bor. Shu eng katta yosh ulug'lardan, bu YouTube kanallari egalari O'zbekistondagi kompyuter grafikasini eng O'zbekistonda eng yuqori darajada turadigan akalar.
hisoblanadi. Ya'ni pro darajadagi YouTube kanallar sizlarga taqdim etilyapti, do'stlar. Xo'p, endi siz bu yerda interior eksterior dedim, barcha mayda-chuyda ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Buni ko'rib tanishib chiqasiz o'zlaringiz. 4-chisi Rustam Polatov. A'zo bo'lish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aynan 5-chi YouTube kanalimiz Asror Umarov. Asror Umarov. Xo'p, Asror Umarov obuna bo'lamiz. Xo'p, 3D Max interior exterior sohasi bo'yicha yaxshigina ma'lumotlar berilgan. Xo'p, interior o'zi nima, exterior nima o'zi desangiz, interior bu uyni ichki sohasi, exterior tashqi sohasi. İçi va tashqi deyilgan. Mana bu yerda 5-chi top 5-talikning 5-chisida juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lgan interior va exterior, ya'ni O'zbekistonda juda ham ko'p qurilishlar, o'sha juda ham ko'p bilasiz. Bu yerda Asror Umarov interior va exterior. Ko'rib tanishib chiqasiz. Mana raqamlar berilgan bu yerda. Bu yerda ham juda ham ko'p ma'lumotlar berilgan. 5-chi YouTube kanalimiz Asror Umarov hisoblanadi. Xo'p, top 5-taligimiz tugadi. Endi men o'sha top 5-talikka qo'shimcha sifatida, yo'q, qo'shimcha emas, bu yana bir YouTube kanalni sizga taqdim etmoqchiman. YouTube kanal. Bu ham juda ham nima deydi? Men tushungan odam tushunadi deydi-yu. Bilsang bilarsan deydi-yu. Archi generalist. Arus Organi degan akamizni YouTube kanali hisoblanadi. Hop. Archi generalist. Hop, bu yerda ham 3D Max'ga oid juda ham qimmatli ma'lumotlar berilgan, do'stlar. Bu kanal ham sizga juda ham foydali bo'ladi. Bu kanal haqida ko'p gapirmayman, sababi bu yerdagi ma'lumotlar juda ham qimmat bo'ladi. Qimmatlidir. Videorolikni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Siz bu yerda o'zingiz bu kanal haqida tanishib chiqishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda shahar sozlik ko'ryapsiz-a? Maps'lar bilan ishlayapti. Google Maps'lar yuqorida mana. Ya'ni qiziqishingizga arziydi bu. Bu soha. Arxitekturlar uchun esa ayni o'lib qoladi bu anaqa. YouTube kanal. Shunday qilib, bugungi top 5-taligimiz, videoroligimiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Barchangizga rahmat. Bu kanallarda obuna bo'lib, mana O'zbekistondagi 3D grafika, 3D grafika, kompyuter grafikasiga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Boya aytib o'tganimdek, kursga borishlikdan avval men aytgan YouTube kanallarga a'zo bo'lib, u yerdagi ma'lumotlarni o'zingizga qabul qiling. Bu yerda ma'lumot qabul qilish uchun sizga bilmayman qancha vaqt ketadi, o'zingizga bog'liq. Tunu kun mehnat, ko'proq mehnat qilsangiz, tezroq qabul qilasiz. Yuraversangiz, yuraverasiz menga o'xshab. Shuning uchun tezroq qabul qiling va yuravermang. Videoning shu joyigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Berilgan barcha ma'lumotlar va fikrlar subyektivdir. Agar videoga hali ham like bosmagan bo'lsangiz, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Barchangizga rahmat. Videomizning keyingi sonida ko'rishganda ko'rishguncha.